yolg'onga o'rganib qolgan eding qalb. Angladim muhabbat bir ro'yo ekan. Yana aldab dinni ko'ngil besabab, bevafo baribir bevafo ekan. Sevgi deb osilding izlari yolg'on, jilmaygan makkora ko'zlari yolg'on, haqlari yolg'ondir so'zlari yolg'on. Bevafo baribir bevafo ekan-da. Yana olis ketmaydi sendan voz kechib. Yo senda qolmaydi jonini tikib, mudom alday berar yolg'on yosh to'kib. Bevafo baribir bevafo ekan. Qaydinga mansubdur sevgi mazhabi. Qani Otabegi, qani Zaynabi, dunyolari kabi ro'yosi qani? Bevafo baribir bevafo ekan. Ey do'stim, ey birodar. Qadriga yeting siz bo'lsa akangiz. Qo'lidan tuting siz bo'lsa ukangiz, bir kuni qurisa mador tinkangiz, begonalar tomon chopa olmaysiz. Ulardan boshqani topa olmaysiz. Boshingizda tuting musfiq singlingiz. Ko'tarar shu qizcha bir kun ko'nglingiz, g'amli kun kelganda shuni bilingiz. Tashvishlar eshigini yopa olmaysiz. Ulardan boshqani topa olmaysiz. G'ibat tuhmat ta'rifi bu behuda vaqt o'tkazish. Kimdir ortidan tosh otib, kimgadir chuqur qazish. G'ibat hasadning bolasi, ha hasaddan tug'ilgan. Tuhmat tilga ozor berib, tirnaga yulgay tilgay. G'ibat asliga ish erur bir xonlikning go'shtini, tuhmat qilar o'li kimsaki kimgadir bo'lsagini. G'ibat turli ayb nuqsonga el diqqatin tortishdir. Tuhmat esa yo'q gunohni kimlargadir ortishdir. Kasb aylar buni ikkisin kim xudodan bexabar yopar og'zin oxiri oqibatin bo'lsa gar o'ylamay. Qaydilda gar bo'lsa doim baxillik, hasad, g'araz, oxiratni, oqibatni qaniydi qilsa faraz. Kim g'iybatchi yo tuhmatchi hech vaqt do'st tutma ani, bilsang ular borligin tark etkin ul davri. Tilagim xudodan karomat bo'lsin. Qom sut emgan bandam adolat bo'lsin. Kim o'zini bizga do'st bilsa salomat bo'lsin. Assalomu alaykum. Sovuq kezib yursam ham mayli. Tik oyoqda tursam ham mayli. Pul uchun muz yorsam ham mayli. Qiynalganim onam bilmasin. Ko'chalarda sarson kezganim. Ishlaridan rosa bezganim. Dam olishdan umid uzganim. Qiynalganim onam bilmasin. Umid qadab keldim yurakka. Erishay deb maqsad tilakka qiyinchilik xavf solmas erkakka. Qiynalganim onam bilmasin. Yordamini cho'zmas kimsalar. Madad bo'lmay tinmay kulsalar. Qarindoshlar umid ussalar. Qiynalganim onam bilmasin. Xudo umr bersa, yashayversa to'q. Aytgin kimni yuz yil yashagisi yo'q, lekin ko'ngil tubida ko'z ochgan bir cho'g'. Bir kunda bir soat do'st uchun yasha. Qafasga sig'maydi orzular qushi, o'zimizdan ortmaydi ro'zg'or tashvishi. Qachon tugagan bu hayot tashvishi? Bir kunda bir soat bekzod do'sting uchun yasha. Dasturxon to'ldirma, topganingni qo'y. Mayli qadaq uzatma, didoriga to'y. Ostonangni to'ldirib ko'rsatganda bo'y. Bir kunda bir soat bekzod do'sting uchun yasha.